nimamiz bor qabrga? Nima tayyorlab qo'ydik? Nimadan xotirjammiz? Nimaga qo'rqmaymiz? Nimaga qaytmaymiz birodarlar? Xadicha onamdek zot Allohning rizosini topgan, Alloh tomonidan jannat bashorati berilgan insonlar shundoq qo'rqib turibdilar u. Nimaga biz qo'rqmayapmiz? Nima deymiz Allohga, Robbimizga nima deb Rasulullohning huzurlariga qaysi bet bilan boramiz? Nima deb javob beramiz? Alloh bizni kechirsin. Alloh bizni mag'firat qilsin. Alloh bizni rahmatiga olsin. Ilohiy, bandamiz bechoradirmiz, havoi nafs ila ovoradirmiz. Erurmiz barcha isyonlarimizga iqror, musulmon o'g'li qilmas ishlarimiz bor. Birodarlar, zino qilib qo'ydik, aroqlar ichib qo'ydik, aroqlar qo'yib qo'ydik, boshqa gunohlar qilyapmiz, musulmon. Tindoshlariga o'xshab qo'yam yurib, hayajon deb kelib gapirishini xohlayman, iltimoslardan. Yordam beringlar, yarim yo'lda qolib ketmay, musofir yurtda qiynalib. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Yordamingizni ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli kuchli jinalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib, xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, u ham yordam beradi. Inshaalloh shukrlarga yetkazsin. Ishlarimiz bor. Parvardigor, bizlarga tavfiq ber. Bizni qalbimizni o'zingdan qo'rqit, Parvardigor. Munofiqlik sifatidan asira, munofiqlik illatidan asira. Allohim, qalbimizda iymon da'vosida turibmiz. Shu iymonni haq degin, shu iymonni qabul qilgin. Parvardigor, hadimiy dargohingga boramiz. Hadimiy haqiqiy uyimizga kiramiz. Parvardigor, iymonimizni hamroh qilar. Bir kun dunyodan ketar kunimiz bor, yo bugun, yo erta. Xaridor keladi jonimizga, jonni jonon so'rabdi, bermasak bo'lmas edil, chunki u na sanikidir, na maniki. Hazrati Bedil aytibdilar, ey qalbim, jonni jonon so'rayapti, jonni bergan zot so'rayapti, bo'l bermasak bo'lmaydi, chunki u na saniki, na maniki, uni berish kerak. Berayotganda so'ramagan Parvardigor, olayotganda ham so'ramaydi. Rafatan kelib shundoq bo'g'adi, girbonimizdan bo'g'ib olib ketadi jonni. Sandan Parvardigor, yolvorib so'rayman. Azroil alayhissalom bilan bizlarni joy namoz ustida uchrashtir Parvardigor. Sajdada ro'para qil. Tilovati Qur'onda ro'para qil. Masjidga ketayotganimizda ro'para qil Parvardigor. G'aflatda o'lib qolmaylik. İçib vücudumuzda aroq, og'zimizda aroq hidi bilan, sigaret, nosvoy hidi bilan seni huzuringa bormaylik. Parvardigor, biz sendan ko'p narsa so'rayotganimiz yo'q. Iymonimizni hamroh qivar Parvardigor. Qabrga iymon bilan kirib ketaylik. Amali solihotlarimizni qabul qil, xatolarimizni kechir, tavbalarimizni qabul qil Parvardigor.